Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari, meni hozir YouTube'da ozmi ko'pmi qo'llab-quvvatlab kelayotgan qadrli insonlar. Men sizlar bilan Said Akbar kanalimda bir oycha vaqt davomida video qo'ya olmadim, chunki o'qishimiz tugab, hozirda ishlayapmiz va ish bilan band bo'lib, hech vaqt qolmadi bir video tayyorlashga. Va mana shu bir oy vaqt davomida menga kelib tushgan savollardan biri eng yaxshi bir qiziqarli bo'ladigan va ma'lumot internetda kam bo'lgan savol yaqinda yana bir yaqin do'stimdan ham kelib tushdi va bir necha boshqa insonlar ham so'radi. Ya'ni Janubiy Koreyada tibbiyot sohasini xorijlik talaba o'qiy oladimi va o'qiy olsa qanday qilib? Va o'zim soham tibbiyot bo'lmagani uchun bu savolga men yaxshi javob bera olmadim mana shu vaqtda, ammo lekin keyin qidirib ko'rib, balki bu sohada o'qimoqchi bo'lgan boshqa bir do'stlarimiz ham bordi degandek fikrga kelgan holda mana shu videoni olyapman. Ya'ni Janubiy Koreyada siz mana O'zbekistondan yoki boshqa bir davlatdan kelib tibbiyot sohasini o'qiy olasiz. Demak, birinchi savol shunday bo'lsa, men javobim va umumiy javob ha bo'ladi. Chunki Janubiy Koreyada 36 ta universitet mavjud, ya'ni meditsina diplomini beradigan 36 ta universitet mavjud bo'lib, bular koreys va ingliz tilida darslar o'tadi. Ammo lekin ingliz tilida o'tadigan universitetlarning soni 10 tadan ham kam. Juda ham bir ma'lum kichkina bir qismidagi universitetlar sizga meditsina diplomini beradi va buni siz ingliz tilida o'rganishingiz mumkin. Ammo lekin hamma universitetlar ham meditsinaning hamma yo'nalishlarini sizga hamma yo'nalishlardan sizga dars o'ta olmaydi. Ya'ni men nima demoqchiman? Meditsina o'zi keng soha. Va bu sohada siz masalan stomatologiya, xirurgiya yoki masalan boshqa narsani siz ingliz tilida o'qimoqchi bo'lsangiz, siz borgan universitetda masalan stomatologiya bo'lmasligi mumkin. Chunki 36 universitetda hammasi ham bir xil emas va hammasini kontrakt narxi ham bir xil emas. Kontrakt narxidan gapirsam, Janubiy Koreyada meditsina o'qishning o'rtacha narxi semestriga 5000 dollar. O'rtacha narx, undan past ham bor, undan baland ham bor. O'rtachada yiliga 10 ming dollar ketadi. Bu boshqa davlatlarga qaraganda arzonroq hisoblanadi. O'zbekistonliklar uchun bu katta pul, ammo boshqa chet el davlatlarida meditsinani o'qishda narxlarni qarasanglar, bu narx o'rtacharoq narx hisoblanadi. Va demak, siz Janubiy Koreyada meditsinani o'qimoqchi bo'lsangiz, nimalar sizdan talab qilinadi? Ya'ni ingliz tilida aytganimizda required things. Xo'p. Siz Janubiy Koreyaga kelishingizdan oldin universitetga topshirayotgan vaqtingizda universitetlarning juda ham ko'pi koreys tilida o'tganligi uchun sizdan topik sertifikatini yuqori darajasini so'rashadi. Ya'ni koreys tilini bilish darajangizni yuqoriroq daraja olgan bo'lsangiz, sertifikat topikdan sizdan shu talab qilinadi. Va ma'lum bir qismi aytdim, kichkina qismi ingliz tilida o'tadi. Ular sizdan IELTS yoki TOEFL sertifikatini talab qiladi. Bu bilan birga siz o'zini alohida doktorlikni o'qishga nima deydi, loyiq yoki o'qiy oladi degan test bor. Buni siz aqliy, ya'ni ilmiy tarzda ham, praktikada ham o'zlarining maxsus testlari bor. Ya'ni siz rostdan ham doktorlikni o'qiy olasizmi? Balkim bu yerda sizni qonga qo'rqishingiz yoki boshqa narsalarni tekshirishlari mumkin ular. Shundan alohida ham testi bor, shu uchala narsadan o'tasiz va undan tashqari universitetni o'zini ichki imtihoni bo'ladi. Ya'ni siz ximiya, biologiya yoki boshqa fanlardan ham kirish imtihonini topshirasiz. Janubiy Koreyaga kelayotganlarga bu g'alati tuyulishi mumkin, chunki juda ko'p universitetlar bitta IELTS bilan yoki TOEFL bilan qabul qiladi. Ammo meditsina sohasida bu bunday emas, o'zini ichki kirish imtihoni ham bor. Va mana shu narsalar sizdan talab qilinadi va doktor bo'lish uchun qancha vaqt talab etiladi Janubiy Koreyada? Ya'ni meditsina diplomini olish bu 6 yildan 10 yilgacha, ya'ni siz 6 yil davomida bakalavr diplomini olasiz va undan keyin siz 4 yillik aspiranturani o'qishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni aspirantura desam to'g'ri bo'ladimi? 100% bilmayman, lekin aspirantura deyilyapti ma'lumotlarda men o'qigan. Va siz 10 yil o'qiganingizdan keyin doktor degan maqomni, ya'ni siz doktor deb, ya'ni vrach bo'lishingiz uchun siz 10 yildan keyin yana bir narsani qilishingiz kerak. Ya'ni siz bitirganingizdan keyin Korean Medical License degan narsa bor. Sizga doktorlik litsenziyangiz. Mana biz O'zbekistonda yoki boshqa yerda driving license deymiz, haydovchilik guvohnomasi.
Xuddi shunaqa doktorlik guvohnomasi bo'ladi Janubiy Koreyada. Ana shu guvohnomani, ya'ni litsenziyani olishingiz uchun siz test topshirasiz. Xuddi IELTS topiga o'xshagan narsa, faqat meditsina sohasi bo'yicha. Va siz test topshirasizda, ana shu testdan o'tsangiz, siz doktorlik guvohnomasi, ya'ni doktorskiy litsenziyani olishingiz mumkin va biror bolnitsada yoki boshqa joyda siz ana shu o'zingiz yo'nalishingiz bo'yicha ishlashingiz mumkin. Janubiy Koreyada doktorlarning oyligi qancha desangiz, siz albatta bir yaxshi o'yin davomida yaxshi o'zingiz kasb ustasi bo'lib ishlayotgan bo'lsangiz, siz yiliga 100 ming dollardan ko'p pul topishingiz mumkin. Janubiy Koreyada. Albatta bu kasbning ustasi bo'lganlar haqida. 100 ming dollardan ko'proq pul topishingiz mumkin. Bu katta summa. Va endi kirish nega qiyin Janubiy Koreyani tibbiyot universitetlariga. Janubiy Koreyada aholisi 55 million, buni hammamiz bilamiz. Va 55 million aholidan juda ham ko'pchilik tibbiyot sohasiga qiziqadi. Chunki oyligi yaxshi, ish yaxshi va kadrlar kerak. Va Janubiy Koreyada siz xorijlik bo'lsangiz, kirsangiz bo'ladi. Albatta, bu yuqorida aytib o'tib ketgan kerakli hamma sertifikat, darja va o'zingiz imtihonlardan o'ta olsangiz, kirish imtihonidan siz ana shu Janubiy Koreyada hamma kirish imtihonlari, sertifikatlaringiz darajasi yaxshi bo'lib, sizni qabul qilishgandan keyin siz ham o'qisangiz bo'ladi. Lekin siz koreyslar bilan bitta joyda o'qiysiz. Ya'ni siz xorijdan kelgan international student bo'lib, alohida boshqa yerda faqat xorijlik talabalar bilan birga o'qimaysiz. Yo'q. Siz birga koreys studentlar bilan birga raqobat qilasiz kirish uchun. Bu degani raqobat juda ham kuchli. Chunki koreyslarni ham juda ham ko'pchilik topshirgan bilan juda ham ko'pchilik aqlli bo'ladi bu yerda ham. Yaxshi o'qishadi bular ham. O'zbekistondan yoki umuman boshqa joydan siz topshirsangiz, agar realni haqiqatda kuchli bo'lib siz kirsangiz universitetga, bu nur ustiga olinur. Lekin kirish nima desam, xorijlik talabani doktor bo'lib yetishishi Koreyada 10dan 1 ga teng. Kirasa bo'lsa 10dan 2 ga teng. Chunki bu juda ham qiyin yo'l. Va kirganingizdan keyin ham ya'ni kvotalar, qabul kvotalari juda ham kam Janubiy Koreyada. Siz xorijdan bo'lsangiz, qabul kvotasi juda ham kam. Juda ham kam odam olishadi chet el studentlardan, juda ham kam olishadi meditsina sohasiga. Va siz kirayotgan vaqtda sizning koreys tili darajangiz pastroq bo'lsa, albatta siz emas, koreys studentni olishadi. Chunki darslar koreys tilida o'tiladi, juda ham kichik sonni ingliz tilida o'tiladi. Va nega koreys tilida o'tiladi, ingliz tilida kam deyapsiz desiz, juda ham ko'p professorlarning gaplarini o'qidim va bu yerda ular aytishganki, meditsina bu juda ham chuqur soha, buni hammamiz bilamiz. O'rganadigan mayda juda detallar juda ham ko'p. Chunki siz odam organizmini, odamni o'zini o'rganyapsiz. Va koreyslar hech qachon ingliz tilida buni 100% yaxshi tushuntirib bera olmaydi. Ammo koreys tilida tushuntirib bera oladi. Shuning uchun koreys tilida o'tiladi. Siz agar buni o'tsangiz, bu gap yo'q, bu juda ham durustligi alohida zo'r narsa bo'ladi agar doktor bo'lsangiz, lekin men sizlarga ochiqchasini aytaman, doim videolarimda tibbiyot sohasiga kelsangiz bo'ladi, lekin juda ham o'zingizga uveren, ya'ni ishonib, haqiqatdan aqlli kuchli talaba bo'lmasangiz, bu yerda tibbiyot sohasini o'qib doktor bo'la olmaysiz. Va Janubiy Koreyada tibbiyot sohasini, tibbiyot diplomini beradigan universitetlar jahonda ham juda ham kuchli hisoblanadi. Ya'ni top 1000 talikda ichida albatta bor. Ya'ni top 1000 ta kuchli universitetlar albatta bor. Kerak bo'lsa top 100 talikda bor universitetlar bor. Ularning diplomini olsangiz, siz albatta ishsiz qolmaysiz. Chunki diplom ko'p narsani hal qilmaydi deymiz. Ammo lekin siz har qatta dunyoda top 100 ta eng zo'r universitetlarni birda o'qisangiz, uje siz o'qigan davringiz davomida ruxsat kamdan bilim olasiz. Uje siz agar yaxshi ketmayotgan bo'lsangiz, universitetda o'zida drop out bo'ladi. Ya'ni universitetdan tashlaysiz. Ekzamenlardan o'ta olmaysiz. Kontraktni bekorga qimmat to'laysiz. Xullas, doktor bo'lib yetishguncha siz universitetda tashlab olasiz. Lekin yetishganingizda o'sha siz haqiqatdan kuchli kadr bo'lib yetishasiz. Shuning uchun ishsizlik darajasi kamroq bo'ladi. Demak, Janubiy Koreyada aytdim, nechta universitet bor. 36 universitet tibbiyot diplomini beradi. Qanday sertifikatlar kerak desa, TOEIC, IELTS, TOEFL va o'zini alohida meditsinani o'qiy olasizmi degan sertifikat, imtihon. Undan kelgan kontrakt narxlari 5000-8000 o'rtacha narx. Arzon narxlar bor, lekin hamma yerda ham emas. Yiliga 10 ming dollar ketadi kamida o'rtacha universitetda o'qisangiz. Undan so'ng Janubiy Koreyada doktor bo'lganingizdan keyin topshiradigan testni aytdim, ya'ni doktorlik guvohnomasini olishingiz kerak.
Janubiy Koreyada doktorlarning oyligi qancha desa, eng yaxshi kadrlar, yaxshi o'rtacha kadrlar 100 ming dollar. 100 ming dollar atrofida, 100 ming dollardan ko'proq pul topishadi yiliga 12 oy davomida. Va o'ylashimcha hamma narsalarni hozircha aytib o'tdim. Ammo nimadir esimdan chiqqan bo'lsa yoki siz yana ham chuqurroq bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiring yoki menga Telegramdan, Instagramdan, Facebookdan murojaat qilishingiz mumkin. Murojaat qilib o'z savollaringizni bering va men albatta doim yordam berishga tayyorman. Janubiy Koreya haqida har qanday savolingizga doimo javob berishga harakat qilaman. Bilmasam albatta izlanib video chiqaraman. Va nasib bo'lsa kelasi videolarimda yanada kerakli ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Sizlar bilan Sadikbar Ikromov bo'ldi. Har qanday savollaringiz bo'lsa kommentariyada yoki o'zimni social mediada, ya'ni Telegramlarda kutaman. Savollaringiz uchun albatta oldindan katta rahmat. Sizlarning savollaringiz meni video qilishga yanada motivatsiya beradi. Chunki kimgadir yordam bersam xursand bo'laman. Va videolarim agar foydali bo'layotgan bo'lsa, ko'proq insonlarga yetkazishda yordam bersangiz yanada xursand bo'lar edim. Sizlar bilan Sadikbar Ikromov. Bor uchun rahmat. Sizlarga sog'lik va salomatlik tilayman.